Assalomu alaykum aziz obunachilar, подписчик lar. Navbatdagi ishimizni boshlab oldik. Ana shu ishni boshlab oldik. Bu Qashqadaryo Chiyao. Qafosham kiradimi? Joylashgan ishimiz. Ana shu devorlar полный обрисовка bo'ladi, подращивка. Aylanasiga hamma joyini qilib chiqamiz nasib bo'lsa. Uyonlar. Mana bu tomonlar ham. Kuzatib boringizlar, yangi-yangisi bizga nasib bo'lsa. Bu orqa tomoni. Uyonlar mana bu tomon. Eron g'ishtidan bo'ladi, Eron. Ish jarayonlarini yana qo'yib boramiz nasib bo'lsa, ko'rib baho berasizlar. Поддержка qilingizlar, поддержка, подписка, laykni ayamaymiz. Mana bu yana bitta beti, bu tomoni gluxoy tomoni. Baho beringizlar, подписка, layk.